Assalomu alaykum, do'stlar. Mana Yangiobod bozoriga kelib oldik. Xudo xohlasa, narxlarni ko'rib chiqasizlar. Nima so'ragan bo'lsalaring, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha chiqarib boraman. Layk bosib, obuna bo'lib kelsalaring, kanalimda antikvar narsalar, советский narsalar, hamma narsalarni narxlarini chiqarib boraman. Mana набор qilib olaverasizlar. Любой razmerlar bo'lsa bor ekan. 40 ming, 30 ming, har xil ekan, ketaverar ekan narxi. Shu 40 mingdan 5 minggacha ekan shu mana shu ключ lar narxi. Har xil российский, советский ключ lar. Yana o'zim tanish ekan oldiga keldim yana. Narxlar bilan tanishib chiqamiz. Молоток lar nechi pul endi, Iskandar aka? To'g'rimi? O'ziga qarab 35 ming, 40 ming, 5 ming, 40 mingdan, ha? Например, mana shu nechi pul? 40 ming. Mana shu nechi pul, например? Ana shu bumi? 35 ming. 35 ming. Кусочка larchi? Bular 60 ming deyapman, mana shu 50 larga berib yuboraman. Советский, ha? Ha, hamma sovet narsa 50 dan berib yuboraman. Toqqachilarchi? Bitta пружина qo'ysa bo'ldi ekan. Пружина qo'ysa bo'ldi. 50 berib yuboraman buni. 60 70 deyapti. 50 ga? 60 yuboraman. Bu 100 ha, mana shu ham yaxshi ekan, идеальный. Tamam, tiniq. Tiniq ekan shu. Bu 100. Pichoqlarchi aka? Pichoqda 100 mingdan so'rayapman. 100 mingdan so'rayapsiz, российский. Buchi? Российский mi bu yo? Российский bu. Nechi pul bu? 50 ming so'rayapman. 50 ming. Pichoqda kel. Mana kimga kerak bo'lsa. Boltalarchi aka? Bu bolta 400 ming so'rayapman. 400 ming. 81-yillik ishlatilmagan bolta. Sotilmagan. Holati zo'r. Yangi ishlatilmagan bolta. Kichkinalarchi? Bular 100 ming, 100 ming. 150 ming. 250 ming. Kattasichi? Bu ham yaxshi ekan. 300 ming so'rayapman. 300 ming. Mo qayta so'ragan bu nima bu? Nimaga bu? Bu 150 ming so'rayapman. 150. Qanaqa daraxt qirqadigan bu. Ha, Zo'r sop bu, zo'r sop narsa. tiqadi, yoki sop tiqib ha? Ani Xitoyga kirib 400 ming sotishgan. 150? Ha, 150 so'rayapman. 150. 250. Mana ular nechi bo'ldi ponalar? Pona deymiz biz. 100 mingdan so'rayapman, uni ham kelishtirib beraman. Kelishtirib berasiz. Hamma narsani kelishtirib beraman. Xo'p bo'ladi. Hoziroq. Hozir ba'zi bitta съёмка qilib qo'yay kamligini. Aytaverasizlar akalar, 91 229 61. Skrinshot qilib Telegramdan tashlasalaring, yetkazib beramiz. Kuvaldalar nechi puldan? Maniki ikkitasi bu yoqdagi. Manami? Nechi pul? 120, 150. Nechi kilo? 4 kilolik ekan. 120 ga beraman 4 kilo. 120. Pechat. Arralar. Sovet. Ha. Nechi pul dedingiz buni? Esimda chiq. 80. Советский. Boltalar. Shurpa yo'q. Nechi pul deyapsiz shurpa yo'qdi? 250. 250. 532 bor, orqasidan uradigan. Nechi pul deysiz buni? 250. Mana akalar. Ketmonlar ham sovetniki ekan ha? Ha, lekin egasi yo'q. Egasi yo'qmi? Hozir nechi? Arralar. 50 ta qolgan. Rabochimi, yangimi? Yangi qo'shlik. Ha, egasi keldi. Ko'ringlar. Ketmonlaringiz nechi pul? Qachon? Uni 25, 20 deyapman. Lopatka nechi? Lopatka 30 va 20. Bo'lmaydi, Yarador. Ha, qiyshaytiraverasiz uni. Bu yaxshisi 530 uka. Bu aka Egasi bilan solsang ham bo'ladi. Nivelir lazermi endi bu? Ha. Kompyuterli японский. Японский. Bunaqa chiqibdi. Chamadoni ham bor ekan o'zini. Idishi. Buni nechi pul deyapsiz? 6 million. 6 million deyapti ekan. Shneveller японский kompyuterlar deyapti, endi kim tushunsa, 6 million ekan. Mana hali binder chiqibdi. 6 million deyishyapti. Chamadoni ham bor ekan. Qancha bu aka? 100 ming bu. 100 ming. Paralampalar nechi pul ana? Paralampa deyapti. Ha, bilasan. 150 ming. Bu boltakmi?